Shohjon Olimov degan birodarimiz kechasida gul sotaman. Odamlar kofe, shampun va shunga o'xshagan narsalar olib kelishadi. Bilmadim, supermarketdan o'g'irlab kelishadimi? Bilmayman, sotib olsam bo'ladimi? Oldindan rahmat debdilar. Agar shubha qilmasangiz, sotib oling. Shubhalansangiz, sotib olmang. Ya'ni shunaqangi uslubda o'g'irlab olib sotadiganlardan shubhalansangiz, shubhadan uzoq bo'ling, tark qiling. Agar o'g'irlab olib kelayotganini aniq bilsangiz, umuman olmang. Nimaga desa, o'g'irlikka sherik bo'lasiz. Lekin unaqa shubhalardan uzoq bo'ladigan odamlar bo'lsa, endi qaysidir haqqi uchunmi bir odam olib kelyaptimi, sotib olib kelyaptimi, endi uni o'zini ishi. Xohlasangiz so'rab ko'ring, so'rashingiz shart emas. O'g'irlab olib kelayotgandan gumon qilsangiz, gumondan uzoq bo'lingda, olmang. Lekin bir musulmon odam shu ishni qilayotgan bo'lsa, yomon gumon qilib sen o'g'irladingmi degan narsaga ham bormang, agar uni o'g'irlikligiga shubha tug'diradigan ish qilmagan bo'lsa. Endi fosiq bo'lib o'g'irlikdan tap tortmaydigan bo'lsa, endi mumkin bu haqida o'g'ri bo'lishi mumkin deb gumonga borishlik joiz fosiq haqida. Shubhalar tark qiling, ja bo'lmasa so'rab aniqlik kirgizib oling. O'g'irlik desa olmang, o'g'irlik emas desa bo'ldi, buni tekshirish siz ishingiz emas, o'g'irlik emas deb qabul qilasiz.